mana Muzrabot tumani sayt topotda mana shunaqa dom ahvol mana shunaqa xarobiyot berga kelgan tekshirishab berga kelmay hokimiyatimiz buyog'i mahalla raisimiz ishlamayapti hech qanaqa bir amaliy ko'mak yordam bermayapti biz faqat o'zi o'zlashtirishdan boshqa o'zini manfaati uchun o'zini ish uchun har xil narsalar bilan tanish bo'lishadi mana ahvol derazalar yo'q hojatxonalar boru lekin tumani sayt topotda mana shunaqa dom ahvol mana shunaqa xarobiyot berga kelgan tekshirishab berga kelmaydi masalan mahalla o'rganmas ekan mana hojatxonasi 3ta 4ta dom mana shu hojatxonaga kirdi ekan mana ahvolni ko'rib turibsan aholiga hozir keng sharoit yaratib berilgan bir vaqtda lekin afsuski bu hokimiyatimiz buyog'i mahalla raisimiz ishlamayapti hech qanaqa bir amaliy ko'mak yordam bermayapti fuqarolar shunday narsadan norozi bo'lgan taqdirda ham gaplarini eshitmasdan har xil gaplar qilib nima deydi jo'natib qog'ozbozlik judayam berga ko'p bo'lib ketgan mana do'stlar ko'rib o'tiribsizlar ahvoli shunchalik og'ir bizga murojaat kelib tushdi biz murojaatni o'rganish davomidamiz mana shu ahvolni ko'rib o'tirsa hech qanaqa bir nima deydi montaj yo boshqa narsa emas hammasi haqqoniy bo'layotgan narsa gapirayotgan fuqarolar bu yerdagi holatlar judayam xaroba judayam rasvo bo'lyotibdi o'zlaring ko'rib o'tiribsizlar bu bunga qanaqa baho berish kerak bu hokimiyat ishlamasa yana matbuot xizmati chiqib olib turib o'zini gaplarini aytganda ig'vo qilib ijtimoiy tarmoqlarga o'zini sahifalariga mana Muzrabot tumani hokimimiz mana bunaqa ishlar qilyapti mana bunaqa xalq bilan ko'rishyapti qabullarga kirgizyapti qabulga kirgizishi bunda o'zimizni tilga aytganda bir tenga qimmat effekt bermasa foyda bermasa bu kerak emas bu narsa xalqni eshitish kerak tinglash kerak lekin afsuski bu narsa bizda umuman yo'q tuman hokimimiz faqat o'zi o'zlashtirishdan boshqa o'zini manfaati uchun o'zini ish uchun har xil narsalar qilib tanish bilishlik qilib mana oddiy misol qizlar qo'mita raisi kim Norboyeva Fotimami kim o'sha opamiz ham o'sha opamiz ham Yangoboddan sababiki chunki Erkin Alimov ham Yangoboddan tanish bilish bu yerda korrupsiyaga juda katta o'ch bo'lib ketgan Muzrabot tumanida berilgan tekshirishda bizga kelgan tushgan manbalarga eshitgan gaplarimizga tayangan holda biz bemalol aytishimiz mumkinki kelgan tekshirishni ham pul bilan yopib kelgan hammasi yaxshi hammasi zo'r degan gaplar bilan tekshirishni jo'natib aldib kelmoqda xalq bu yerda qiynalib ketdi biz prezidentimizga murojaat qilib qo'ygan bo'lardik mana shunaqa joylarni ko'rishlaringizni va xalqqa mana shunaqa bu yil xalq yoshlar yili degan gap bejizga emas o'sha narsalarni biz amalda ko'rishni xohlaymiz mana derazalar yo'q hojatxonalar boru lekin qulflangan ishlamaydi nima bu ahvol odamlar qayerda yashayapti xullas muhtaram prezidentimiz sizga murojaat qilib qo'ygan bo'lardik xalq uchun dardini tinglab eshitadigan bizga hokim mahalla raislari kerak xullas gapimizni qisqa qilamiz do'stlar bizda vaqtimiz chegaralangan qo'ldan kelgancha biz yoritib berishga harakat qildik biz xalq manfaati uchun kurashamiz xalq dardida yuramiz do'stlar o'zlaringni asranglar ota onalaringni duosini o'ylang zero duo har xil balolardan asraydi o'zlaringni asranglar yana ko'rishamiz